Assalomu alaykum. Yana bir fayzli kechani Toshkent telekanalining dasturlari bilan qarshi olishga shaylanganlar. Assalomu alaykum. Toshkent telekanalining sadoqatli muxlislarim, efirda siz nima deysiz dasturi va bugun ham sizlar bilan qo'shib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz. Professional ta'lim davr talabi deb nomlangan. Demak, muhokamamiz markazida oliy ta'lim tizimidagi islohotlar bo'ladi. Kuni kecha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev innovatsion o'quv ishlab chiqarish texnoparkiga tashrif buyurib, muhandislik sohalarida kadrlar tayyorlash va oliy ta'lim muassasalari faoliyatini yanada takomillashtirish masalalari yuzasidan video selektor yig'ilishini o'tkazdi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, o'tgan 4 yilda 1727 ta amaliy, innovatsion, fundamental va startup loyihalarga 2.2 trillion so'm yo'naltirilgan. Shundan muhandislik texnika yo'nalishidagi 176 ta loyihaga 152 milliard so'm berilgan. Tadqiqot, tajriba, konstruktorlik uchun xarajatlar 2 barobar o'sgan. Bu mablag'larning 41% davlat ulushi bor korxonalarga, 34% esa xususiy sektorga va 25% oliygohlarga to'g'ri kelgan. Tanqidiy, tahliliy ravishda o'tkazilgan yig'ilishda oliygohlar fundamental tadqiqotlar o'tkazish bilan cheklangani, iqtisodiyot uchun amaliy ishlanmalar juda kamligi ko'rsatib o'tildi va muhandislik yo'nalishida yuzlab startup va innovatsion loyihalar amalga oshmay qolib ketayotgani qayd etilgan. Prezidentimiz sohadagi muammo va yechimlarga to'xtalib, olimlar, texnik yo'nalishdagi oliygoh kafedra mudirlari, o'quv va ilmiy markazlar rahbarlari bilan muloqot qildi. Muloqot chog'ida bildirilgan fikr va takliflarni chuqur o'rganib, amaliyotga joriy etish yuzasidan mutasaddilarga qator topshiriqlar berildi. Video selektor yig'ilishida ko'tarilgan masalalar va belgilangan vazifalar, ilm-fanni rivojlantirish, oliygohlarda zamonaviy yo'nalishlarni rag'batlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Bugun zamonaviy hayotni ilm-ma'rifat va ta'limning taraqqiyotsiz tasavvur etish qiyin. Hozir qay bir sohaning olmang, uning rivoji uchun eng avvalo ta'lim tizimi rivojlangan bo'lishi kerak. Xuddi shunday, shu bois ham oliy ta'lim tizimida so'nggi yillarda amalga oshirilgan ishlar hech mubolag'asiz barcha ta'lim islohotlarining ichida o'zining mazmuni va ko'lami jihatidan eng katta e'tibor qaratilayotganlar sirasiga kiradi. Dilnoza, xabaringiz bo'lsa kerak, yaqinda Nozliya Normurodovaning Yangi O'zbekiston gazetasida chop etilgan 3-chi maqsad yoxud oliygohlar jamiyat kelajagini qanday shakllantiradi mavzusiga oid maqolasi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Albatta, xabarim bor. Shu bois ham maqola muallifini bugun jonli efirimizga biz taklif qilganmiz. Dastavval shu fursatdan foydalanib, Nozliyaxon, sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ular faoliyat yuritayotgan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti xalqaro reytinglarda, ayniqsa gender tenglik mezoni bo'yicha dunyoning eng yaxshi 10 ta oliy ta'lim muassasasi qatoridan joy oldi, azizlar. Marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Assalomu alaykum. Aynan, tabrik uchun katta rahmat. Kechinmalar qanday bo'ldi? Biz Tailandda Bangkok shahrida Times Higher Education'da Impact Ranking 2024 natijalari e'lon qilindi bu yil va tashrif chog'ida 125 davlatdan tashrif buyurgan 2552 ta universitet vakillari ishtirok etgan katta bir minbardan aynan mana shu reyting demak, direktor tomonidan universitetni top 10 talikka e'lon qilinganligini o'zi albatta bir juda ham bir quvonarli hol va umumiy reyting natijasida ham 301 o'rinda ekanligimiz bu O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari orasida peshqadam ekanligimiz albatta universitetda strategik ishlarimiz to'g'ri yo'nalishda olib borilayotganligidan darak beradi. Va aynan hozir siz maqola bilan maqola 3-chi maqsad mavzusida gap boshladingiz. Haqiqatan oliy ta'lim tizimidagi 3-chi maqsad masalasi bu bizni ta'lim paradigmasida yangi bir termin tuyulsa-da, lekin O'zbekiston oliy ta'lim tizimida bu tushuncha ko'pgina prezidentimiz farmonlarida, qarorlarida va oliy ta'lim tomonidan qabul qilinayotgan hujjatlarda aks etgan. Demak, mana kuni kecha bo'lib o'tgan davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan video selektorda ham aynan mana shu oliy ta'limning 3-chi missiyasi
ga hamohang bo'lgan fikrlar bildirildi. Umuman hozir mana 3-chi missiya to'g'risida fikr bildiradigan bo'lsak, aynan mana shu maqolani yozishdan oldin shu borada bir xalqaro arenada chiqish qilgan edim. Bu oliy ta'lim ekspertlari, islohotchilar demak, jamiyatini qo'llab-quvvatlaydigan Yevropa ittifoqida Sphere degan tashkilot mavjud. Shu tashkilot demak, hamkorligida O'zbekistondagi xalqaro Erasmus milliy ofisi tashabbusi bilan 3-chi missiya degan bir katta bir anjuman o'tkazildi may oyida va 20dan ortiq davlat vakillari ishtirok etishdi. Ular o'zlaridagi Yevropada, AQShdagi o'zlarini ta'lim paradigmasida 3-chi missiya o'zi nimani anglatadi? Ular nima bir yutuqlarga erishdi, o'zlarining fikrlarini berishdi. Men aynan O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida 3-chi missiya nimadan iboratligi bo'yicha chiqish qildim. Umuman chiqishga tayyorlanar ekanim, juda ham ko'p bir tadqiqotlarni ko'rib chiqdim, maqolalarni, videolarni tahlil qildim. Konstruktiv bir feedback berish uchun. Aynan shu mavzu bo'yicha bizda tadqiqot ishlari olib borilganmi avval? Aynan. Yo, shunga o'xshash yaqin mavzularni titkilab chiqdingizmi anjumandan avval? Anjumandan oldin aynan bu shu Yevropa universitetlari va AQSh universitetlari nazdida bu nima degani? Birinchi shu tushunchani tushunishim uchun. Qiyosiy tahlil qildingiz. Shunday, bu qiyosiy bir xulosa qilishim uchun, konstruktiv bir feedback bera olishim uchun birinchi ularning tajribasini ko'rib chiqdim. Biz bilamizki, oliy ta'lim tizimini birinchi missiyasi bu sifatli ta'lim berish, birinchi navbatda. Ikkinchi missiyasi bu shu universitetni yo'nalishdan kelib chiqqan holatda keng ko'lamdagi tadqiqotlar olib borish. Ya'ni birinchi va ikkinchi missiyani biz amalda barcha oliy ta'lim muassasalari amalga oshiryapmiz. Uchinchi missiyasi bu aynan demak, jamiyatda sodir bo'layotgan qaysidir bir aspektlarda universitetni bir kuchli tirgak bo'lishi, driver bo'lishi, katalizator bo'lishi va jamiyatni ijtimoiy va gumanitar sohada rivojlanishga katta bir hissa qo'shishi. Birlashgan Millatlar tashkilotini barqaror rivojlanish maqsadlari bilan hamohang tarzda strategiyalarni ishlab chiqish va buni ish tarziga o'zimizni shu universitetni strategik ishini mohiyatiga singdirish va albatta bu ishlar amalda oshirilyapti O'zbekiston oliy ta'lim paradigmasida ham. Buni oddiy mana 2019-yil prezidentimiz farmoni qabul qilingan, demak, bu oliy ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida nazarimda oliy ta'lim tizimini 3-chi missiyasini birinchi qadami shundan boshlangan. Chunki bu yerdagi aksi umumiy mazmun oliy ta'lim muassasalarini aynan jamiyatni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga ta'siri bilan belgilangan. Va mana shu demak, farmon qabul qilingandan so'ng biz bilamiz, mana 2016-yil oliy ta'lim muassasalarining umumiy raqami 100 ga yetmasdi. Aynan hozirda demak, oliy ta'lim muassasalar 210 dan ortiqligini ko'ramiz. Bundan 116 tasi demak, davlat oliy ta'lim muassasalari. Bundan 67 tasi demak, xususiy oliy ta'lim muassasalari va 30 tasi xorijiy oliy ta'lim muassasalari tashkil qiladi. Gapingizga qo'shilaman. Shu bilan birga yoshlarimizga oliy ta'lim olishida teng sharoit yaratish, talaba, qizlar va ehtiyojmand oila vakillarini qo'llab-quvvatlash maqsadida ularga imtiyoz, kvotalar va albatta kontrakt pullarini to'lab berish amaliyoti ham joriy qilinmoqda. Orifjon aka, marhamat, siz ham ushbu universitetda faoliyat yuritasiz. Mana shular haqida gapirsangiz. Aynan sizning universitetingizda joriy etilgan imtiyozlar, kvotalar. Assalomu alaykum. Demakki, hozir kunda oliy ta'lim tizimida talabalarni qabul qilish va ularga sifatli ta'lim berish bilan birgalikda ularni har jihatdan ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy jihatdan qo'llab-quvvatlash davlat siyosat darajasiga ko'tarilgan. Biz buni birinchi navbatda davlatimiz rahbarini oilaviy, ya'niki muhtoj xotin-qizlarimizga har yili 2000tadan davlat granti ajratilishi misolida ko'rishimiz mumkin va shuni bemalol ayta olamizki, ko'plab qizlarimiz filologik ta'limga qiziqqanligi bois bizning universitetimizda mana shu, ya'niki 4% li xotin-qizlar granti bilan 300 ga yaqin talaba hozir biz tahsil olishyapti. Shu ligota, shu imtiyoz e'lon qilingandan beri. Qolaversa, oliy ta'limda talabani ishlashi uchun sharoit yaratilishi davlatimiz rahbarini bu sohadagi jiddiy qadamlaridan edi. Biz universitetda shuning uchun, universitetimiz misolida ayta olamanki, talaba qizlarimiz ishlashi uchun universitetimizda talabalarni go'yoki hamma jarayon talabalar bilan birgalikda amalga oshiriladi. Misol uchun biz ularga kabinet mudirligini ham yoki ilmiy tadqiqot loyihalaridagi barcha texnik masalalarni ham, eng bilimli, salohiyatli bir nechta tilni, kompyuter texnologiyalarini yaxshi o'zlashtirgan talabalarimiz esa
kichik ilmiy xodim nuqtai nazaridan ham ma'lum bir ma'noda davlat grantlari ilmiy texnik loyihalar doirasidagi grantlarga ham jalb etilgan. Bu ham ularni ma'lum bir ma'noda moddiy manfaatdorligini ta'minlaydi. Rahmat. Professional ta'lim davr talabi deb aytayapmiz. Aynan Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida bu jarayon qanday ketyapti? Bobur aka, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari, hurmatli tomoshabinlar. Ta'lim yuqorida aytib o'tilganda juda ko'p islohotlarni, takomillashish bosqichlarini boshidan o'tkazyapti va Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti tajribasidan oldin o'zi oliy ta'lim muassasasi bu nima degan savolga birinchi to'xtalib, keyin o'tmoqchi edim. Oliy ta'lim muassasasi bu jamiyatni bir bola desak, uni kamolotiga poydevor qo'yishda xizmat qiladigan beshik hisoblanadi. Va uning bir nechta funksiyalari bor. Hozir aytib o'tdim, missiya deb aytamiz, funksiya deb aytamiz. Demak, birinchisi bu ta'lim va takomillashtirish deymiz. Ya'ni oliy ta'lim muassasasi jamiyatni takomillashtirish uchun ta'lim beradi. Ta'lim berar ekan, buni ham ichiga ko'p narsani kiritsa bo'ladi. Masalan, hozirgi mehnat bozori, jamiyat, dunyo mehnat bozoridagi o'sha skilllarga, ko'nikmalarga bo'lgan talablarni tahlil qilib, oliy ta'lim muassasalari tegishli reskilling qo'shimcha ko'nikmalarni qo'shish, ko'nikmalarga bo'lgan talabga kelib chiqib, uni ta'lim jarayonini takomillashtirish lozim. Keyingi missiyasi bu tadqiqot, bu juda muhim missiyasi, funksiyasi deb hisoblayman buni. Sababi oliy ta'lim muassasalari jamiyatda haqiqatdan beshigi bo'lishi uchun ilk avvalo tadqiqotini kuchaytirish kerak. Jamiyat tadqiqot masalasida, qiyinchilik masalasida bir challengega duch kelganida ta'lim muassasasiga murojaat qilish kerak. Ya'ni shu muammoni, shu masalani qanday hal qilamiz va buni hal qilishda uning tadqiqoti kelajakdagi kadrlarni tayyorlashdagi ta'lim funksiyasiga ham ta'sir etadi. Uchinchisi bu hozir aytib o'tdilar, jamiyatni rivojlanishiga hissasi. Buni juda ko'p xil qilsa bo'ladi. Buni men bitta funksiya emas, bir nechta funksiya deb ko'raman. Birinchisi bu jamiyat bilan integratsiyasi. Ya'ni jamiyatni turli xil da'vatlarga oldindan tayyorlab bo'lish kerak. Ya'ni ta'lim muassasasi o'sha barqaror rivojlanish maqsadlariga kelsakda, shuni maqsadlarining ichida ta'lim muassasasi aholida, jamiyatda shu xulq-atvorni shakllantirishga mas'ul u tashkilot sifatida xizmat qiladi. Keyingisi bu ishlab chiqarish bilan integratsiyasi hisoblanadi. Ya'ni ishlab chiqarish bilan integratsiya bu tadqiqotda ham, ta'limda ham va turli xil hozirgi kunda jamiyat o'z oldiga qo'ygan muammolarni yechishdagi hamkorlikni o'z ichiga oladi. Keyingisi bu meni nazdimda ta'lim muassasasining jamiyatdagi mavjud kadrlarni ning ko'nikmalaridagi muammolarni bartaraf etishga qaratilgan funksiyasi deb o'ylayman. Ya'ni Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining ushbu funksiyalar bo'yicha nima ishlar qilyapti degan mazmunga to'xtalsak, bu kuni kecha bo'lib o'tgan selektordan adashmasam 2 yoki 3 oy oldin iqtisodiyot sohasidagi kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish bo'yicha prezident qarori chiqqandi. Demak, unda bir nechta vazifalar belgilandi va bu vazifalar haqiqatan ham oliy ta'limni rivojlantirish konsepsiyasini keyingi qadami sifatida belgilandi va unda bizni oldimizga qo'yilgan ta'lim funksiyamiz bu ta'lim dasturlarimizni top 300-talikka kirgan, ya'ni impact ranking, subject ranking emas, World University ranking bo'yicha top 300-talikka kirgan oliy ta'lim muassasalarini o'quv rejalaridan andaza olib, o'zbek mehnat bozoriga sharoitiga moslab takomillashtirish va buni ayni damda ish beruvchi bilan muvofiqlashtirish funksiyasi qo'yildi. Buni qildik, qilyapmiz va yangi o'quv yilidan buni joriy qilamiz. Tadqiqot funksiyasiga ham bir nechta vazifalar yuklatildi va buni ichiga fundamental loyihalarni haqiqatan ham bu oliy ta'lim muassasalarining qilish mumkin bo'lgan eng oson ishni bo'layman. Ko'proq amaliy loyihalar kamligi kamchilik sifatida ko'rilyapti va bu joiz kamchilik. Haqiqatan ham oliy ta'lim muassasalari real sektorda jamiyatda fundamental o'zini isbotlash uchun shunga aksent berish kerak. Bugun demak amaliy ishlab chiqarish ko'proq e'tibor berish kerakligi tasdiqlanyapti, to'g'rimi Bobur? Buni ikki tomondan qarsak, uchun ikki tomonlama harakat kerak. Ya'ni oliy ta'lim muassasalari ishlab chiqaruvchilar real sektor o'zini muammosi bilan kela olishi kerak. Shu masalada menimcha nuqson bor, sababi oliy ta'lim muassasalari o'zini o'sha funksiyasidan biri hisoblangan knowledge creating, bilim yaratishda bilimini yaratgandan so'ng uni qanday bozorga chiqaradi, bilim bozoriga qanday chiqaradi? Dars jarayonida
anjumanlarda publication maqolalarda nashrlarda chiqaradi. Endi savol tug'iladi. Oliy ta'lim muassasasidagi kamchiliklar bilan bir qatorda real sektorning kamchiligi qaysi rahbar xodimlar bir muammoga duch kelganda maqolaga yuzlanar ekan. Ya'ni qaysi ikki qo'ldan chiqadi? Ikkisida ham birdek ushbu integratsiya uchun birdek qadam tashlanishi kerak deb o'ylayman. Tushunarli. Rahmat Bobur aka ma'lumotlar uchun va fikrlar uchun. Davlat oliy ta'lim muassasalari bilan birga xorijiy universitetlarning filiallarini tashkil etilishi ham bu sohadagi sifat ko'rsatkichlarini keskin oshirib, har bir kishiga oliy ta'lim olish uchun munosib sharoit yaratib kelmoqda. To'g'ri aytasiz Dilnoza, ko'plab xorijiy oliy o'quv yurtlari va filiallarning kirib kelishi ijobiy holat bo'ldi. Bir jihatdan oliy ta'limning qamrovi kengaysa, ikkinchidan davlat va nodavlat ta'lim muassasalari o'rtasida ijobiy ma'nodagi o'zaro raqobat paydo bo'ldi. Xuddi shunday. Natijada endi har bir oliy o'quv muassasasi sifatli kadrlar tayyorlash uchun kurashadi. Alisher aka, marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz juda dolzarb mavzulardan biri deb o'ylayman. Juda xursand bo'ldim. Oliy ta'limga e'tibor berar ekanmiz. Bugungi kunda O'zbekiston dunyo tamaddunida ko'zga ko'ringan davlatlardan biri bo'lib, rivojlanishda birmuncha ilg'orlab boryapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Buning uchun oliy ta'limda avvalambor e'tibor beradigan jihati bu sifatli ta'lim bo'lsa, bu sifatli ta'limni oladigan shaxs yoki o'quvchi talabamiz ertang kelajakda o'zining mutaxassisligi bo'yicha yetuk shaxs bo'lib yetishi kerak, yetuk mutaxassis bo'lib yetish kerak degan savol qo'yiladi oldinga. Buning uchun nima qilish? Buning uchun albatta kuni kecha o'sha selektorda aytgandek, amaliyot bilan bog'liq jarayonda olib borilish kerak. Talabaga siz qanchalik, mana biz o'zimiz, men filologiya yo'nalishida ta'lim beraman, lekin filologiya yo'nalishida ham talabalarimiz kelajakda o'shani o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishadigan yaxshi mutaxassis bo'lish uchun albatta ular o'zining sohasi bo'yicha kerakli malakaviy bilimlarni oshirish uchun malakaviy amaliyotga chiqishadi. Bizda misol folklor amaliyoti bo'yicha chiqadi, dialektologiya amaliyoti bo'yicha chiqadi, keyin muharrirlik amaliyoti bo'yicha chiqadi. Ko'plab amaliyotga olib chiqamiz talabalarni. Bo'lajak filologlarni lekin o'sha filologlar ham bevosita amaliyotda o'z ishini borib ishlab, o'sha muhitda o'zining ilmini nimaga qo'llay bilsa, amaliyotda qo'llay bilsa, u shakllanib boradi bitirguncha. Lekin to'g'ridan to'g'ri amaliyotga chiqmasdan to'g'ri bitirib borib bironta tashkilotda ishlayman desa, u hech birdaniga ish olib borolmaydi. Bu hammaga ayon bo'lgan narsa. O'zimiz ham o'qigan davrimizda o'sha amaliyot natijasida ustozlarimiz bilan birga borib amaliyotda ko'p narsani o'rganganmiz. Shuning uchun bugungi kundagi amaliyot bazalari bilan hamkorlik qay darajada yo'lga qo'yilgan? Alisher aka, men xohlardimki, kutilgan natija beryaptimi? Bizda filologiya masalasi bo'yicha bizda ancha oqsoqlik orqada ketyapti. Oqsoqlik bor, uni tan olishimiz kerak. Chunki biz Nozlixonning maqolalarida ham bevosita uchinchi maqsad bu bevosita o'sha jamiyatni muayyan bir muammosini universitet, o'sha oliy ta'lim muassasasi yelkasiga olish kerak. Albatta, bu hozir yana bitta narsa borki, misol mana folklor amaliyotiga, dialektik amaliyotiga olib chiqadigan bo'lsak, uni bevosita mablag' bilan borib taqiladigan joyi bor. Biz talabalar misol bitta kursda, ikkinchi kursda olib chiqadigan bo'lsak, 5 ta guruh bo'lsa, 30 tadan bo'lganda 150 ta talaba bor. Endi 150 ta talabani yo Jizzaxga, yo Samarqandga, yo Qashqadaryoga, Shevasini yoki Andijonga Shevasini o'rganish uchun olib boradigan bo'lsa, bu juda katta joy masalasi. Birinchidan uni yashab turishi, mablag'i uni olib chiqib o'sha mahallalarda olib shevani yig'ishi yoki folklor amaliyotlarini olib chiqishi yoki bevosita biz Toshkent shahri bo'yicha nashriyotlarga, gazeta, jurnallarga muharrirliklar o'rgansin deb olib boramiz. Ularga olib borganda ham talabalarimiz xo'p, Toshkentda bo'lgan uchun qatnab ulgurishadi. Lekin viloyatlarga olib chiqish juda bugun ancha muammo deb aytish mumkin. Rahmat. Bu amaliyot biz uchun kerak. Rahmat Alisher aka. Tizimdagi islohotlarning eng muhim jihatlaridan yana biri o'sha oliy ta'lim muassasalari bilan birgalikda ishlab chiqarish o'rtasidagi aloqadorlikni vujudga keltirish. Zeroki, albatta hamkorliksiz yuqori malakali va zamon talabidagi kadrlar tayyorlash mumkin emas. Ravshan aka, shunday emasmi? To'g'ri aytasiz. Ravshan aka, marhamat, mana shu mavzu yuzasidan fikrlaringiz. Assalomu alaykum, avvalo. Albatta, nazariya va amaliyot uyg'unligi doimiy ravishda aytaylik mana ikkita qanoti deyish mumkinda ta'limni. Afsuski, bugun jamiyatning u yoki bu jabhasida ko'ramizmi, ishlab chiqaruvchilar, korxonalar, tashkilotlar, muassasalar o'z muammolari bilan, o'z dardi bilan o'zi yonyapti
bevosita oliy ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilar tarkibi esa ular ham o'z muammosida. Bularni bog'lab turadigan bir ko'prik masalasi juda ayniqsa boshqaruv ijro hokimiyat organlarida ekanligini kecha davlatimiz rahbari selektorda, video selektorda aytdilar. Ya'niki endilikda hokimiyat tizimlari ham, boshqa boshqaruv bo'g'in organlari ham endi bevosita korxona ishlab chiqarish va ta'lim muassasalarining hamkorligi. To'g'risini aytish kerak, bir-birimizni aldamasdan deylik jamiyatda. Ta'lim muassasalari o'zining yangi nazariyalarini amaliyotdan kelib chiqmasdan holda yaratsa, ish beruvchilar esa bevosita o'zi ishlab chiqarishdagi muammolarini yech olmasdan turib, bu alal oqibat jamiyatning, davlatning umuman iqtisodiyotning pastga tushib ketishiga, qulashiga olib kelishi ham mumkin. Shu ma'nodaki, bugun aytaylik bitta tadbirkor, deylik men bir korxona rahbari bo'ladigan bo'lsam, shu korxonada ish o'rnini ko'paytirish yoki ishlab chiqarish samaradorligini, unumdorligini oshirish bo'yicha bir masalani yechib berishni birorta oliy ta'lim muassasasiga murojaat qilmaydi. Murojaat qiladigan shakli ham bor. Buni biz grant loyihalari deb ataymiz. Grant loyihalari afsuski bugun eng juda ham bir muammoli bir masala. Chunki aynan ana shu grant xo'jalik shartnomalari, grantlar masalasida og'riqli nuqtalarimiz bor. Buni qay darajada to'g'ri aytish yoki boshqa narsa, aynan mana shu muammolarni grant loyihalari, xo'jalik shartnomalari asosida yechilish kerak aslida. Lekin bu tizim monopoliyaga asoslanganligi, ayrim subyektiv shaxslarning manfaatlariga xizmat qilib kelayotganligi uchun bugungi kunda afsuski ishlab chiqaruvchilar va ta'lim muassasalari o'rtasidagi ko'prikda bir to'siq paydo bo'lgan. Xalaqit beryapti demoqchisiz. Xalaqit beryapti. Aynan grantlar va xo'jalik shartnomalari asosida bajarilgan ishlarning shaffofligi yo'q. Deylik misol siz ta'lim muassasasida bir kafedrada bir masalani yechimini taklif etish uchun bir grant loyihasini taqdim etadigan bo'lsangiz, u grantni toki amaliyotga tatbiq etib, sizga buyurtma bergan ishlab chiqaruvchini o'rtasidagi yetib kelguncha bo'lgan jarayonda davr o'zgaradi, vaqt o'tib ketib, bu siz yaratmoqchi bo'lgan loyiha ahamiyati yo'qoladi. Davr o'tib ketadi. Shu ma'noda ikkita taraf ham harakat qilgan bilan asosiy masalani yechadiganlar tomonidan, shaxslar tomonidan to'siqlarning qo'yilganligi bugun samara bermayapti. Ana shu narsa aytildi kecha. Ravshonaga rahmat. Juda o'rinli fikrlar bo'lyapti menimcha. Muhtaram teletomoshabinlar, biz bilishimizcha har qanday jamiyatdagi muammoning yechimi bu bevosita ilmga borib taqaladi. Xuddi shunday. Ilmiy tadqiqotlarga borib taqaladi va aynan professional ta'lim jarayonida yana e'tiborni qaratish lozim bo'lgan bir jihat aynan professional darajada ta'lim berish uchun kadrlar. To'g'rimi? Yodingizda Bobur aka Salohiddin o'tiribdilar, Behzod o'tiribdilar. Marhamat, ularga so'z navbatini beramiz. Ular xorij davlatlarida o'qib, bizning o'zimizning universitetlarda talabalarga dars berishyapti. Marhamat, yoshlarimizni ham fikrlarini eshitamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ismim Salohiddin Husanov. So'zimni bir iqtibos bilan boshlamoqchiman. Marhamat. Janubiy Afrika Respublikasining birinchi prezidenti Nelson Mandela o'zi shunaqa deydi: "Dunyodagi eng kuchli o'zgartiradigan qurol bu ta'lim" deydi. Ta'lim bu eng asosiy hozirgi davrdagi jamiyatning asosiy o'rnini tutadigan bir muhim bir narsa deydigan bo'lsak, o'zim dunyodagi top 100 talik universitetda o'qiganman, Angliyada. U yerda asosiy ta'lim haqida nima o'rganib qaytdim deydigan bo'lsak, hozirgi davrda ko'p yoshlarda shunaqangi fikr borki, universitetda o'qimasam ham nimagadir erishsam bo'ladi deb. Yoki universitetda o'qimaslik ham qaysidir ma'noda yaxshi bo'lishi mumkin yoki qaysidir o'zini shunaqangi pozitsiyada ushlashi mumkin. Lekin men bir narsani aytmoqchiman. Universitet faqatgina bilim berishdan tashqari asosiy 3 ta muhim bo'lgan xususiyatga ham ega. Birinchisi, bu universitetda o'qish davomida talaba kommunikatsiyani o'rganadi. Ikkinchidan, talaba liderlik qobiliyatlarini shakllantiradi. Uchinchidan, talaba networkingni amalga oshiradi. Bu 3 ta asosiy xususiyat faqatgina universitetda o'rganish juda katta rol o'ynaydi. Ya'ni buni hayotda o'rganish ham mumkin, lekin universitetda 4 yil davomida o'rganishi bu talabaga juda katta turtki bo'ladi kelajakda professional kadr bo'lib yetishib chiqishiga. Rahmat. Behzod, marhamat. Assalomu alaykum, davr qatnashchilari. Mening ismim Behzod. Men Janubiy Koreya Respublikasida bakalavr va magistr yo'nalishida o'qib keldim yaqinda. Hozirda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida o'qituvchi ishlayapman. Yuqorida aytilgan hamma fikrlarga qo'shilaman, chunki ta'lim haqiqatan ham bu rivojlanishda eng bir nima deydi, foundation. Behzod, ayting-chi, nima deb o'ylaysiz, mana xorijda o'qib qaytdim deyapsiz. Bizning ta'lim tizimimizga nima yetishmayapti? Mayus Koreya bilan endi O'zbekiston solishtirsam hozir bizda ko'proq kamchiliklardan bittasi bu o'zimizda research va development ga e'tibor kamligi.
bizda hozir o'zimizda laboratoriyalar kam, o'quvchilar ishlab chiqarish laboratoriyalari. U yerga borib praktika amaliyotda o'rganib, ertaga masalan ishga kirmoqchi bo'lgan payti ham qanaqadir proyektlar ustida ishlab, keyin masalan ishga topshirsa, bu bemalol kelajakda ishga topshirgan joyida ham o'z o'rniga ega bo'lib, ishga kirish jarayoni ham osonlashadi. Men Koreyada biz qanaqa o'qirdik, bizda har xil career development center, bu shunaqa centerlar bo'lardi. Anaqa universitet o'zi tomonidan ishlab chiqilgan, o'quvchilarga darsdan tashqari masalan har xil nima deydi, boshqa joyda ishlab ishlayotgan odamlar olib kelib bizga har xil master klasslar qilib berishardi. Ular bizga o'rgatardi, shu qanaqa qilib kirsak bo'ladi ishga. Endi nimalar bizga bizdan talab qilinadi? Chunki bitta universitetga kirib turib ishlash nima deydi, ishga kiraman degani bu xatoda. Biz bilishimiz kerak, masalan, market ish beruvchilar bizdan nima kutyapti? Bizga nimani o'rganishimiz kerak? Qanaqa skilllar, qanaqa soft hard skilllar kerak bizga? Mana shu narsalar ustida ishlab, keyin bu yerda diplom olib, birga ikkalasini jamlasa hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat fikrlari uchun. Marhamat Bobomurod aka. Hurmatli ishtirokchilar, Imom al-Buxoriy bobomizdan bir fikrlarni aytmoqchiman. Hammamizga tanish, dunyoda ilmdan o'zga najot yo'q va bo'lmagan ham deb. Darhaqiqat bugun O'zbekistonning iqtisodiyotini, ijtimoiy hamma hayotini, siyosiy hayotini kuzatadigan bo'lsak, o'zimda olganda insonda hayotida nimadir yetishmasa shu narsa haqida ko'proq gapiriladi. Bugun ham demak jamiyatda kechagi selektorni ham olaydigan bo'lsak, bevosita shu davlat rahbarimiz tomonidan berilgan tanqidiy fikrlar, ko'rsatmalardan xulosa yasash kerakki, demak hozir olib borilayotgan ishlar biz kutgan natijani berayotgani yo'q. To'g'ri, yangiliklar bo'lyapti, kashfiyotlar bo'lyapti. Mana bugun shu bugun o'qidim. IT sohasida O'zbekistonda qilingan yangiliklarni chet davlatlarga sotish 344 million dollarlik bor yo'g'i programmalar, shu ishlab chiqarilgan narsalar sotilibdi-da endi bu. Nihoyatda achinarli holat deb o'ylayman. Demak, bu hali gapirayotgan bo'lsak, hali yutuqlar cho'ntakda o'zimizniki. Maqtanamiz desak, ozgina narsa bilan maqtanish mumkin-da, lekin biz mana bu yerda oliy ta'lim sohasida o'tirganlar bor, o'qib kelganlar bor, xorijda mas'ul rahbarlar o'tiribdi. Bugungi kunda biz mana shu ko'rsatuvda bizni millionlab odamlar tomosha qiladi, yoshlar ayniqsa e'tibor bilan tomosha qiladi. Bizni og'riqli nuqtamiz nimada? Nima uchun biz o'sha ko'zlangan maqsadlarga tez erisha olmayapmiz? Hali musulmonchilik asta-sekinlik bilan deydi, u ta'lim sohasiga oid emas u narsa. Biz bir kun kechiksak, kelajakka ta'limda bir kun kechiksak, natijaga 100 kun kechikkan bo'lamiz. Mana qarang, Imom Buxoriy yoki Abu Ali ibn Sino yoki Abu Rayhon Biruniyni qarang, 20 ta, 18 ta, 22 ta sohada akademik bo'lgan ekan. Bugun biz O'zbekistonda qaraysizmi, boshqa davlatlarda qaraysizmi, akademiklar nari borsa 2 ta sohada bo'ladi-da, professorlar ham 2 ta, 3 ta sohada bo'ladi. Nimaga 10 ta sohada bo'lmayapti? Biz Finlandiyani ta'limga qiziqyapmiz, Xitoyda ta'limga qiziqyapmiz. Men misol uchun ibrat sifatida olish kerak yaxshi yutuqlarini. Mana Xitoyda bitta yangilik qilmasa, u ma'lum bir sinfga kelgandek, narigi sinfga o'tkazilmas ekan. Qandaydir bir kashfiyot qilish kerak, to'g'rimi? Lekin nima uchun biz ota-bobolarimizni olgan ta'lim yo'nalishlarini bu hayotga tatbiq qilmayapmiz degan bir savol meni qiynaydi, chunki bizda ota-bobolarimiz mana 20 talab, 22 talab sohada akademik bo'lgan. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, o'tmishga nazar solib ish ko'rmoq xayrlikdir deydi Abdulla Qodirov bobomiz. Mana yoshlarimizga ham mana shu aynan mana shu sohada oliy ta'lim sohasida yangiliklarni taqdim qilayotganlarga ham mana fikrim aytmoqchimanki, hamma narsani yana Qorasxon chetinlikka desa yotib yalaydi degan narsani biz tamom olib tashlashimiz kerak va o'zimizni ma'naviy o'sha ota-bobolarimizdan qolgan ta'limni ham Bobomurod aka baribir cheteldagi yangiliklarni o'zimiz bilan solishtirib, ular amalga oshirgan yutuqlar hamohang holatda borishimiz kerak. Yangilik qilish qiyin menimcha. To'g'ri, qarang, bugungi kundagi talablardan biri ham avval qilingan shu yo'nalishdagi yangilikni ko'rib chiqish kerak. Albatta, ular bilan hamohang holatda olib borish kerak. Ular bitta narsani ushlab qolish kerak emas bo'ladi. Mana misol uchun qarang, maktablarda oliy ta'limlarda o'qib kelayotganlar bugun maktabda dars beryapti, to'g'rimi, o'qituvchi? Nima uchun bolalarimiz faqat repetitorga u yoqqa bu yoqqa pul sarflab turib, o'qishga kirgizishga majbur bo'lyapmiz? O'sha ta'limni olib kelyapti-ku. Nima uchun oddiy maktab bitirib, misol uchun bizlar o'sha o'qiganmiz, bironta repetitorga bormaganmiz. Mana o'zim shaxsan olayotgan bo'lsam, 4 ta qizil diplom bo'ldi. Bironta 4 baho olmaganman. Demak, o'sha paytda o'qituvchilar ta'limga vijdonan yondashganmi yoki bizlarda mas'uliyat kuchli bo'lganmi, misol uchun aytaman. Demak, sizning fikringiz professional ta'lim bo'yicha qanaqa tavsiya taklif berishingiz mumkin? Hozir professional ta'limni biz aytmoqchi bo'lgan ochiq muammolar, ochiq
oydinlashtirish kerak bo'ladi. Hozir mana bu akamiz, Ravshan akamiz aytgandek, to'siqlar, to'siqlar bo'layaptimi? Kecha mana prezidentimizga murojaatlar bo'yicha, tadbirkorlar bo'yicha murojaatlar portali ochildi. Shunga o'xshagan bir qilish kerakki, chunki xalqimiz ichida nihoyatda olim, ilmli mutaxassislar bor xalqimizda va ular o'zining takliflarini beradi va umumlashtirilgan holatda bitta yagona bo'lgan bir dastur ishlab chiqarish kerak. Rahmat, bobolar uchun. Albatta, islohotlar o'z davrida, o'z vaqtida amalga oshirilishi kerak. Shundagina biz natijadan kechikmaymiz. Lekin reklama ham o'z vaqtida efirga chiqishi kerak. Demak, qisqagina tanaffus, navbat reklamaga. Siz nima deysiz, tok show ustamiz va bugungi mavzuyimiz professional ta'lim deb nomlanadi. Xuddi shunday azizlar, professional ta'lim tizimida ta'lim beruvchi kadrlar, ya'ni professor o'qituvchilarning muntazam ravishda xorij davlatlarida malaka oshirib o'qiyotgani ham albatta quvonarli hol. Studiyamizda ana shunday dotsentlar, o'qituvchilar o'tirishibdi. Dilafruzapa, so'z navbatini sizga beramiz. Siz o'zingiz shaxsan xorijda malaka oshirib qaytgansiz va qaysi usulni oliy ta'lim muassasasida targ'ib qildingiz? Qaysi jihatlar sizga yoqdi? Assalomu alaykum hammaga. Biz universitetimiz tarafidan har yili, hattoki har oyda professor o'qituvchilarimizni xorij tajribasiga malaka sinovi oshirish uchun yuboriladi. Shuningdek, 25 ta, ya'ni professor o'qituvchimiz Shvetsiyaning Lund shahrida, shahrini oti ham Lund, universitetni oti ham Lund, ya'ni top 89-chi o'rinda turadigan Lund universitetiga tashrif buyurdik. U yerdagi tashrifda bizga juda ham qiziqarli bo'lgan, agar voqealardan aytadigan bo'lsam, aksariyat talabalar, biz kuzatish davomida shuni ko'rdikki, talabalar kutubxonada, ya'ni hattoki kutubxonalar 24 soat davomida ishlar ekan. Bizga ya'ni yana ham qiziqish uyg'otdi, 24 soatda ishlar ekan kutubxonada. Yana bir qiziqarli holat, ular komanda bo'lib o'tirishibdi. Ya'ni komanda deganda, masalan, professor o'qituvchi tarafdan ularga qandaydir loyihalar berilar ekan, uni kuzatdik. Biz o loyihalarni ham nafaqat professor o'qituvchilarning o'zi, balki talabalar bilan birgalikda loyihalarni amalga oshirishadi. Shunga ko'proq yondashishgan ekan, bizga qiziq bo'lgan holat. U yerdan biz o'zimizga tajriba sifatida olib kelganligimiz, o'sha loyihalarda ishlash jarayonlarini yanada takomillashtirish, shuningdek kreativ ishlash, yangicha metodlar bilan. Keyin dars faoliyatida ham ular ko'proq, masalan, birinchi holatida darsga kirish jarayonlarida ham motivatsion jarayon orqali darsni boshlashadi. Masalan, hattoki boshqa davlatlarda ham ko'rishimiz mumkin, hattoki yaxshi o'qimaydigan bola ham, ya'ni motivatsiya berganingizdan keyin qanaqadir o'qishga ko'proq intiladi. Shu holatni bizda ham shu holat bor edi, yo'q edi deya olmayman, chunki bizning ham universitetda nima deydi, professor o'qituvchilarimiz tomonidan juda ham yuksak o'rinda dars faoliyati olib boriladi. Shu mexanizm sifatida o'sha loyihalarni mukammallashtirish, loyihalar orqali nimalarga erishish mumkinligi haqida biz talabalarimizga, ya'ni treninglar o'tib berdik xorij tajribasida, hamda integratsion jarayonlarda xorij bilan O'zbekistondagi bo'layotgan jarayonlar haqida ham. Nafruzxon, aynan qaysi metodlarni olib keldingiz? Sizni ularni qaysi metodlari e'tiboringizni tortdi? Biror bir misol keltirib bera olasizmi? Albatta, metodlarga agar ahamiyat beradigan bo'lsak, dars faoliyatiga bizga qiziq bo'lgan holat, chunki biz dars jarayonlarida ko'proq ularning metodi, ya'ni o'yinlar tariqasida dars o'tilish jarayonlari, misol uchun faqatgina leksiyani o'tib ketish emas, o'yinlar tariqasida, hamda ularning metodini ichida ko'proq ular ahamiyat berishadi, masalan, motivatsion jihatlarga ko'proq ahamiyat berishadi. Agar qaysidir talaba ko'proq maqola chiqarsa yoki bo'lmasam tezis chiqarsa, ularni rag'batlantirish jarayonlariga ham ko'p urg'u berishadi. Umriyapa, marhamat. Assalomu alaykum, avvalambor. Assalom. Yuqorida qator fikrlar berildi, ya'niki oliy ta'lim yoki oliygohlarning jamiyatni shakllanishida o'rni qanday? Demak, hamkasbimiz Salohiddin aytilarki, jamiyatni birinchi ta'lim beradi yoki bo'lmasa turli xil ijodkorlik ko'nikmalarini shakllantiradi, madaniy nutqni, qator ko'nikmalarni shakllantirish, bilim berishga o'z o'rni beqiyos yoki innovatsion loyihalarni yaratishda ham oliy ta'limlarning, oliygohlarning o'rni beqiyos bo'lib hisoblanadi. Men yana bir xususiyatga, jihatga e'tibor qaratmoqchi edimki, hozirgi kunda xotin-qizlarda ham juda ham yuqori imkoniyatlar berilyapti deb bo'ya bekorga ta'kidlamadilar. Xotin-qizlarni oliy ma'lumotli bo'lishi bevosita oilada o'z o'rnini topishiga ham juda katta ta'sir ko'rsatadi. Chunki balki oilada, balki jamiyatda ham nufuz oshishi katta zamin bo'ladi.
to'ppa to'g'ri u oilada qanchalik sabrli kelin bo'lib voyaga yetadi, o'qimishli, ya'ni oliy ma'lumotli bo'lmagan xotin-qizlarimiz o'z o'rnini topa olmaydi demoqchi emasman. Ular ham albatta birinchi navbatda u tarbiyaga bog'liq bo'lib hisoblanadi, lekin oliy ma'lumotli xotin-qizlar yanada tezroq o'z o'rnini topishga harakat qiladi. Oiladagi sabr, toqat, barcha qiyinchiliklarga matonatli bo'ladi va bevosita u kelajak avlod farzandlarini tarbiyalaydi. Demak, jamiyatimiz kimni qo'lida? Kelajak avlodni. Oliy ma'lumotli ona juda ham kelajakda ziyoli farzandlarni tarbiyalaydi va u farzandlar bizning davlatimizning, jamiyatimizning ravnaqiga yanada yuksak hissa qo'shishga. Umriyaxon aytmoqchisizki, demak, oliy ta'lim muassasalarining muhim yana bir xususiyatlaridan biri yo xotin-qizlarga katta imkoniyat yaratib bera oladi demoqchisiz, shundaymi? Rahmat. Alohida ham bunga oid yaxshi fikrlar gapirdilar, lekin bizda yana mehmonlarimiz bor. Gulbahor opa, Shahrizoda opa. Marhamat, birinchi ketin. Men qo'shilaman, haqiqatan biri shu fikrdaman. Men o'zi dars beraman. Dars beramanki, shunaqa yosh qizlarimiz keladi-da, 2-3 ta bolasi bor. Mana qizlarimiz filologlar o'tiribdi, hammasi oliy ma'lumotli. Hammasi o'qimishli, bular mana kelajakda o'zini bolalariga to'r etdingiz. O'ziga bo'lgan ilmni shularga beradi. Bizda men tepadan pastga kelyapman, men pastdan tepaga kelyapman. Masalan, qizimiz 2-3 ta bola yonidadi. Bilasizmi, 2-sinf darsligidan o'y ishini ham qila olmayapti bolasi bilan. Bu degani hozir bizning prezidentimiz miyasida ham shunchada nimadan boshlash kerak? Shu oiladagi yosh kelinlardan boshlash kerak. Tayyormisan san shu bolaga ta'lim berish? Chunki san ta'lim bermasang, mayda maktabda biz 1000-1000 ta'lim beraylik, 1000 darsni o'rgataylik, u yoqda o'y vazifasini ular bilan kim qiladi? Manikiga chiqib Gulbahor opa qilib beradilarmi? Maniki chiqishadi, iltimos Gulbahor opa, tushunmayapmiz. Geografiyani, biologiyani tushunmayapmiz. Uni tushunmayapmiz, buni tushunmayapmiz. Siz esa ertangi lektsiyaga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. O'zingizni mashg'ulotlaringiz bor. To'g'ri, bu qizlarni mana faqat filolog bo'lish kerak emas, shart emas. Lekin meni fikrim shu keyinchalik shunaqa ham bo'ladi. Keyinchalik turmushga chiqishdan oldin 1 yillik ta'lim olishga majbur bo'ladi shu ayollar. Chunki hozirgi 45 yasharli bizaniki bu jonli bo'yapti. Ularning ta'limi yo'q, ular shizsa bilmayapti. 25 yasharli ularning kelinlari ham hech kim bilmayapti. Kimga borishyapti bobo Murat aka? Repetitorga. Biza to'g'ri aytyotilar, repetitorga bormasdik. Bizda maktabda dars bo'lardi, uyda onamiz, adamimiz emas, adamimiz ishlaydilar ertalabdan kechqurungacha. Shuning uchun hozir shunga ham ko'proq manchi professional ta'lim nafaqat bu diplom olib ilmiy ish qilish, bu ham to'g'ri, ilmiy ish qilish kerak. Masalan, orqada qolib ketyapmiz dedilar bobo Murod aka. Rahmat, orqada qolib ketganlar uchun. Bu yosh kelinlarni erga tegishdan oldin hayotga tayinlash. Manchi shunaqa ham fikr, men shunday beryapman-da. Rahmat, rahmat fikrlar uchun. Haqiqatan o'rinli fikrlar bo'layapti. Mana hamkasbim Orifjon tomonidan ham aytildi. Davlatimiz rahbari tomonidan aynan xotin-qizlarga berilayotgan e'tibor juda ham beqiyos e'tibor berilyapti va grantni ham batamoma to'lab berilishini o'zi ham bu ularni o'qish istagida bo'lgan yosh qizlarni menimcha eng katta rag'batlantirish yo'llaridan biri. Mana yuqorida aynan universitetimizni top 10 lik gender bo'yicha mana shu Angliya, Amerika, Avstraliya universitetlari qatoridan joy olishiga ham bir qancha sabablar bor. Chunki bizni universitetda aksariyat talabalarimiz 85% qizlarni tashkil qiladi. Filologiya yo'nalishi, tarjima yo'nalishi, kompyuter lingvistikasi yo'nalishi, aynan gumanitar yo'nalish bo'lganligi sababli qizlar aksariyat o'qishadi. Demak, mana shu o'nlikka kirishimizga asosiy sabablardan biri ham demak, aynan qizlarning ko'pligi bo'ldi, shundaymi? Endi bu faqatgina raqam. Raqam bilan biror bir reytingni o'nlikka kirish juda ham qiyin. Demak, kuchli bir ma'lumotlar yuklanganki, ular mana shu eng kuchli universitetlar qatoridan bo'lishimizga sabablar bor. Birinchi navbatda katta universitet veb-saytidan alohida aynan gender tenglikni targ'ibot qiladigan va universitetda aynan qiz
qizlarga qizlar talabalarimizga demak yo'naltirilgan dasturlar, loyihalar, ularga yaratilgan imkoniyatlarni targ'ib qiladigan katta platforma yaratilgan. Bu aynan O'zbekiston milliy kontekstida bunaqa platformani o'zi yo'q. Bu universitetimizni qizlarga yaratilgan imkoniyatlar shu platforma orqali targ'ib qilinyapti. Demak, shu qizlarimizga yaratilgan har xil mana ta'lim dasturlari. Bizda mana Erasmus ittifoqi tomonidan yutilgan genderga aloqador bo'lgan loyihalar, AQSh elchixonasi tomonidan yutilgan loyihalar. Bularning hammasi, demak, talabalarimizni universitetda, universitetdan tashqarida har xil, demak, xalqaro ofislarda, mana Erasmus ofisida yoki bo'lmasa elchixonada internship dasturlarini o'tashga ham shu platforma sabab bo'ldi. Demak, talabalarimiz nafaqat universitet hududida, balki shu xorijiy muassasalarni qaysidir filiallarida ham ko'ngilli talaba sifatida yoki bo'lmasa bir o'ziga kerakli bo'lgan aspekt bo'yicha demak, bilimini, malakasini ham oshiradi. Demak, bunday imkoniyatlar, imtiyozlardan xotin-qizlarimiz, ayollarimiz juda ham yaxshi foydalanishyapti. Anida biz yana biroz tanaffus qilib olamiz azizlar, undan so'ng davom etamiz. Marhamat. Siz nima deysiz, talk show'si davom etadi. Gulhayo, navbatni sizga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Men Toshkent iqtisodiyot va sanoat texnikumida faoliyat yuritaman. Professional ta'lim bu juda ham hozirgi kundagi dolzarb mavzulardan biri. O'quvchilarimiz, ayniqsa abituriyentlarimiz hozir shunaqa davrda turishibdiki, hammalariga omad tilab qolaman va professional ta'limni texnikum haqida ozgincha to'xtaladigan bo'lsam, prezidentimizni mamlakatimizdagi yoshlarga har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga imkoniyat yaratish maqsadida abituriyentlarimiz talaba bo'la olmaganlari shunaqa tizim yaratildiki, dastur, ya'ni 2+3. Bu juda ham yaxshi, ham diplomga ega bo'lishadi, ham oliy ta'limda o'zlarini xohlagan yo'nalishlarda davom ettirishadi. Ya'ni texnikumlarni eng yaxshi yutug'idan biri aytaman, 2 yil bizda o'qishadi, ular ham hunar, ham kasb egasi bo'lib 5-chi darajali diplom olishadi va o'zlari xohlagan yo'nalishdagi oliygohga 2-chi kursdan, 2-chi bosqichdan, ya'ni o'qishlarini davom ettirishadi. Bu haqida hali ko'pchilik o'zimizda ma'lumotlar yetarli emasdi. Men aytaman, o'quvchilarimizga, abituriyentlarimizga bu juda ham katta imkoniyat. Chunki o'zlari xohlagan oliygohda o'zlarini yo'nalishlarida davom ettirishadi. 5-chi darajali imkoniyat haqiqatdan ham bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Alisherki, xulosaviy fikrlaringiz? Menda shunday fikr bordiki, bugungi kunda talabalar bilan ishlar ekanmiz, boyaga aytganday amaliyot, malakaviy amaliyotga soatlar ko'proq ajratish lozim deb o'ylayman barcha jabhada, barcha sohalarda. Va ikkinchisi, bitta bugun ishlamayotgan bir mexanizm bor, buni endi aytib o'tmasak bo'lmaydi, og'riq nuqtamiz. Talaba bitirib boryapti, 70-80% ish beruvchilar ulardan 2 yillik staj so'rayapti. Bu nima degan gap? U talaba bo'lsa, yana yurtboshimizning shunaqangi zo'r bir ajoyib fikrlari bilan 3-chi kurs talaba hozir ishlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana 2 yildan buyon olib borilyapti bu faoliyati, lekin u shtat hisoblanmaydi. Bu vaqtinchalik ish, asosiy o'rinda emas, qo'shimcha ish holatida o'qishdan tashqari ishlayapti. U talaba bitirgandan keyin qanaqasi 2 yil staj bo'ladi. Mayli, talaba bitirib bordi, 2 yil hech joyda ishlamadi. Undan so'rasa bo'ladi. Lekin bu yil bitirgan talabadan bunday so'rashlik menimcha nohaqlik deb o'ylayman. Mana shu mexanizmda ham e'tibor berish kerak. Rahmat. Shahrizoda, marhamat. Professional ta'limga ega bo'lish uchun avvalambor teoriyadan, sizda nazariy bilimdan 30% bo'lish kerak, 50% amaliyot bo'lish kerak va 20% harakat qunt bo'lish kerak. O'shandagina har bitta sohada biz professional ta'limga ega bo'la olamiz. Va bir narsani albatta ta'kidlash kerakki, Imom al-Buxoriyning o'sha Buxoroda haykallarining tagida har bir mu'min va mu'mina uchun ilm olish ham farz ham qarz etilgan, bekorga etilmagan va qadimdan Turkiston millati o'zi ilmli, bilimli, juda ham bir tariximiz go'zal bo'lgan va tarixi buyuk bo'lgan xalqning kelajagi ham albatta buyuk bo'ladi. Va shunga ishonib qolaman. Albatta, rahmat fikrlar uchun. Bugungi kunda jamiyatda o'z o'rnini topish uchun ilk qadamlarini qo'yayotgan abituriyentlar shu kunlarda oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun katta hayot yo'lidagi kichik imtihonlarga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Albatta, tilagimiz har bir abituriyent o'z istagan oliy ta'lim muassasasiga kirsin deb qolamiz. Ularga omadlar yor bo'lsin. Xuddi shunday. E'tiboringiz markazda Siz nima deysiz talk show'si edi. Yana shu manzilda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Sog' bo'ling.